Judayam hamyonbop narxda shunaqa asal modeldagi krossovkalarimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Orqa ko'rinishlari, yon tomondan ko'rinishlari va oldi tomondan ko'rinishlari judayam chiroyli, qizlar. Adidas krossovkamiz Xitoy фабричный, размер lari 36 размер dan 40 размер gacha. Xohlasanglar, bunaqa samba modellarimiz ham kelgan. Shunaqa zo'r modellarimiz kelgan. Har bitta modelni расцветка расцветка lar bilan olib kelib qo'yganmiz, qizlar. Undan tashqari unaqa ko'zchali modellarimizdan ham topsanglar bo'ladi. Bulardan tashqari mana bu modelimiz ham mani e'tiborimni tortdi, липучка li и mana подошва lari balandgina. Chiroyli, narxlari вообще zo'r, qizlar. Ishonaveringlar, shunaqa zo'r narxlari. Xohlasanglar, mana bunaqa необычный, shunaqa chiroyli yaltillab turadigan krossovkalarimiz ham. Undan tashqari yengilligi ham yoqyapti hozircha menga. Har taraflama idealda, qizlar, lekin bu narxlar shunaqa ham arzon bo'ladimi? O'g'il bola, qiz bola tanlamaydigan o'zgacha Nike krossovkalarimiz ham atigi.